Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli подписчик lar, kanalimiz a'zolari. Hurmatli obunachilar, bugun Daniyarbek akamiz fermasidan xudo xohlasa sotiladigan ana bola sigirlar, местный sigirlar, sutdan olishında sigirlar bor ekan sotiladigan. Pullari yengil variantda, hurmatli obunachilar. Pullari yengil variantda, hurmatli obunachilar, bo'g'oz sigirlar ham bor. Ana bola variantlar ham bor. Xohlagan variantlarimizdan bor. Hozirda o'kitchalar ham bor. Ne yetilib turganlar bor, hurmatli obunachilar. Ichlari sementaldan chiqqan ko'pisiniki. Kelasizlar, ustunda gaplashasizlar, mollarni ko'rasizlar, yedirib ichirib sog'ib ko'rib, xudo xohlasa pisandli mollarni olib ketaverasizlar. Hurmatli obunachilar, shu videolarimizda birdan layklarni bosib, chiroyli kommentlarni yozib tursangizlar, xudo xohlasa shuning manfaatli yaxshi mollarni chiqarishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Sizlardan birdan layk. Asa videomizni boshlaymiz. Birinchi nomerli molimiz ana bola, xudo xohlasa. Yana birinchi nomerli molimiz, xudo xohlasa, nechanchi tug'ish bog'a? Avvalambor assalomu alaykum, yurtdoshlar. Shunday bayramdan keyin birinchi marta shu mol chiqarishimiz yine. Ha, xudo xohlasa Uyda va. boqib o'tirgan mollarim, o'zimizni mollar yine. Uyni mollaring. Ava. Bu birinchi tug'ish bu. Birinchi tug'ishmi? Ava. Bolasi o'kitcha qachon? Bolasi o'kitcha yine. Mashalloh, ko'p qizinglar, hurmatli obunachilar. O'ynaqlab turgan mol yine. Birinchi tug'ish, azongi sutini ayting mana, sutini necha litr? Azongi 8 litr suti bor mana. Azongi 8 litr. U bolasidan tashqari aytiladi, to'g'rimi? Ishqilib sigirdan 8 litr sut olib o'tiribmiz. Ava. 7 litrini pisandli sotaman. 7 litrdan pisandli Ava. berasan, xudo xohlasa, aynan hurmatli obunachilar. Kalta o'shang. Azongi 8 litr berib turibdi, 8 Daniyarbek litr akamiz. suti bor. 7 litr ustuna pisandli beraman dedi. Yuvoshlikni qaranglar. Bolasi ham chakka yine. Tufalam, tufalam. Daniyara bolasi kuchida desang, birinchi Bolasi tug'ish. o'kitcha yine. Ozongach 7 litr sutira pisandli berasiz, xudo xohlasa. Ava. Bolasi necha kunlik buni? Bolasi shu 10 kunlik. 10 kunlik bo'ldi, ang o'zinglar ham turishini qaranglar, hurmatli obunachilar. Mana. Qop qora sig'ir. Qora sig'irni suti foydali deydilar, ang. Buni endi vaksinalar qilingan ekan. Hamma vazi qilingan, bahosi 20 million. 20 million so'm. Aka, kelishtirib ayting, kelishtirib. Kelishtirib necha deymiz? Shu qaytib beramiz ustunda 1 million. Ha, endi bir chiroyli narxni ayting, qaytib. 1 million 2 million ustunda qaytib beramiz. 1 million 2 emas, 8 3 million qayting aka, ustunda bo'ladimi? Bo'ldi, birinchi molimizni beramiz. Birinchi molni 8 ustunda 3 million qaytasiz aka. 17 million. Yana ustunda savdo qiladilar. Bo'ldi. Bo'ladimi? Kelaversinlar. Доставка si ichida bo'ladi. Доставка ichida. Mana, hurmatli obunachilar, shunda 17 million so'm bo'ladi, ustunda kelishasizlar, hurmatli obunachilar. 3 million so'm birinchi moldan qaytib beradi og'amiz. Ustunda savdosini qilib, xudo xohlasa 17 milliondan kelishib beradi. Bolasi o'kitcha, hurmatli obunachilar. Birinchi tug'ish narsa, xudo xohlasa. Yana bir 10 15 ni tug'ib beradi bu mollar. Mana 4 so'z ham 4 joyda ishlab turibdi 4 ham. Ozongich 7 litr Birinchi suti bor, bolasi, birinchi mol, bolasi. pisandli mol. Bola shu yana ikkinchidan yana ko'paytirib boraveradi oq sutni. Ava. Mana, hurmatli obunachilar. Bu yonlarni qidirib turibdi bu yana. Birinchi nomerli sig'irimiz. Erkaklarni ham qarang, birinchi tug'ishda. Yo'q, gap yo'q вообще. Hay, tufalam, tufalam. To'rt Вообще. ham To'rtsam, 4 yerda. to'rtsam 4 yerda. Shunda 17 million so'mdan kelishib beradi, xudo xohlasang. Birinchi nomerli. Birinchi molimiz. nomerli sig'irimiz, hurmatli obunachilar, bolasi o'kitcha. Masalan, ikkinchi nomerli sig'irimiz, xudo xohlasa, bunan bolasi O'kitcha bolasi. o'kitcha, hurmatli obunachilar, bugun kuri Doniyor ham o'kitcha bolasi hammasini deydi. Mana. Xohlagan saylab olaverasizlar, xudo Yana xohlasa. Buni bo'ylari baland ekan anasini, ang. Angusi o'kitchani ko'rdingizmi yine? Mana, tufalam, tufalam. Birinchi bolasi. Qip-qizil. Kelak yuvan ekan, hurmatli obunachilar, shoxi yo'q. Заводской tuxum kalla. Kalakidan chiqqan. Ala. Yelinlarni qara. 404 joyda ekan, tufalam, tufalam. Bundan birinchi tug'ishmi? Birinchi tug'ish. Hurmatli obunachilar, birinchi tug'ish, bolasi o'kitcha. Hammasi yosh-yosh narsalar yana. Orqalarini qaranglar, xoltachalarini. Yana. Bu yana kelsin. During, during. Bir sog'ib ko'rsating mana bir buni. Mol Yoshlik. yuvosh. Men o'sha yerga sog'maylar. Ina. Ina, ina. Ina, hurmatli Bozorni obunachilar. ko'rdingizmi? Bo'shligini ko'ringlar mana. Bo'sh So'zkalarini. qarang, birinchi bolada. Ina. Ina, suti kuyukliklar qaranglar ina. Ha. Yerlarni ko'rsating. To'rtsam 4 joyda, hurmatli obunachilar, bolasi yuring, hay, ina. Canavar falan falan. Bunun Daniyara azangi necha suti bor endi bunun? Azangi 8 litr suti bor. 8 litr, ha? Ha, Necha litrni pisantliya berasiz? 8 litrni pisantliya beramiz buni. Ina hurmatli omochalar 8 litr suti bor. Ham bir xo'jalikni gullatadi, ham bir ina zakonlisidan Bolasi o'tib o'giz bor. ina. Bo'yini qarang buni, o'ychan bo'ylarini. Yo bo'ylarniga 3 Mana kunlik qara. bo'l kunlik tushmabdi buni, ha? Nima qara. 10 kunlik vech. Falan falan. Ina hurmatli omochalar hali kunlik tushmagan. Ina. Yo'q, yo'q, o'jakin ham gap yo'q, onasini ham gap yo'q. Birinchi tug'ish narsa. Shunda buni bahosini ham aytadi. Bahasi 23 million. 23 million so'm. Ag'a galashib chiroylatib qilib ayting. 2 million qaytib beraman. 2 million emas ag'a. 3 million qayting bundan ham ikkinchi nomerli sig'irimizdan. Yana shundan Yo'q, bu- xayoldan 1-2 so'm bu qaytib raqam berasiz bir kelganlarga ag'a. Bo'ladimi? Ya doktorlar ham Yana keldi. doktorlar ham keldi yana. Shunda ag'a qarang. 3 million qaytib berasizmi? Ha, bo'ldi 3 million. 3 million bundan ikkinchi nomerli sig'irimizdan. Shu 20 million bo'ladi. 8 bitta to'limi shu? Ava. Shundan bir xayoldan qaytib berasiz 100 so'm, 200 so'm. Yo'q, hayır, отдельный qaytib beramiz uni dostavkasi. Ina hurmatli omochalar, shunda yana gap ustida savdo qilsangizlar ham bo'ladi. Ikkinchi nomerli sig'irimiz bolasi o'kitcha oyatlardan hurmatli Hamma omochalar. vaji urilgan. Pirifkalar qilingan yana doktor og'alarimiz ham keldi shu yerda. Sutlarini Gulzat Farayik qarang, maga. oqib turibdi. Ina. Vaksina qilmaga keldingizmi bular ya? Hammasini isirgor bitasiz bular shundan. Hurmatli omochalar, endi kelsangiz isirgalar ham bo'ladi bular. Xudo xolasa yana. Og'amni urib ketadi hozir doktorlar. Chaqqonligini qarang, tortib turibdi. Dom turishini qarang. Yo'q, bolasini ham gap yo'q, qip-qizil. Hurmatli omochalar, ikkinchi nomerli molimiz 20 milliondan ham kelishib beriladi. Kelasizlar, ustida savdo qilasizlar, kelib sog'ib ko'rasizlar, yedirib ichirib ko'rib, pisantlayan chegin berasiz endi bularni. Saatlar shu hafta. Hafta pisantlayan xudo xolasa. Tamam, o. Vaksinalar hammasi qilingan. Yeyishi, ichishi, suti, sog'dirishi. Ikkinchi nomerli sig'irimiz 20 million so'm ustida kelishasizlar, bolasi o'kitcha hurmatli omochalar. Bo'lmasa uchinchi nomerli sig'irimiz yana bolasi qip-qizil ekan mana qarang. Krasistepdan chiqqan o'xshaydi. Havo, чистый. Oyoqlari ham iri hurmatli omochalar, kichkina va uchinchi bolasi dedingizmi buni? Havo. Uchinchi bolasi qochar, ko'paysinlardan. Doğulgandan çekmek oldu bunu. Doğandan shu bor 10 kunlik shu. 10 günlük mü bu? 10 kunlik falan mol ya. falan. Yok boylarına gap yok ya. Hurmatli omochalar, boylari ham ajoyib narsa. Manasi. Evet. Kelinlarni ham Mashallah. pishirgan yine. Bunun sütü köptü mü lan? Evet. Falan falan. 15 litre süt bor sig'ir. 15 litr berem. 15 litr berem. 12 litrni pisantliya beraman. Hurmatli omochalar. Hurmatli omochalar, 15 litr süt berib degan 12 litrni pisantli beraman deydi Daniyar og'a tabii. O'zam sig'irni o'zam gibrid bu. Yo, ko'rsanib turibdi. Bo'ylari baland hurmatli omochalar. Videoda kichkina, katta ko'rsanishi mumkin. Kelib ustida ko'rib savdo qilgan lozim ma'qul. Ya bolasini ham turishini qaranglar, qip-qizil. Ya bir yerinde oqi, bir yerinde qorasi yo'q. Orqasam ham yaptı. Bo'lmayacak. Buna qaranglar. Dim yuvosh Buna qarang, shunda buni olib turib, ha, buni olib turib sig'ir qo'shib bersalar ham bo'lar ekan bunga, ha? Yuvoshligi zo'r ekan. O'jak qo'shib bor sig'ir. Ha, o'jak, o'jak. O'jak. O'jak qo'shib bersalar ham bo'lar ekan birang. Havo. Ikkisini o'ynab boqaday 15 litr sut bilan. Hurmatli obunachilar, yuvoshlikuna gap yo'q ekan lekin. Sutni suv quyuqligini qaranglar. Mana. Buni og'a endi buni yangi yerini ayting buni, pulini ayting. Buni 27 Kelishtirib- million aytamiz. 3 million? Boshqa yerda 30 deydi, 15 litr sut beradi. 27 million deysizmi? 27 million aytamiz. Yo, buni kelishib chiroyli aytib ayting og'a. 2 million qaytib beramiz. 2 million emas og'a, 3-nomerli sig'irimiz bu. Bundan ham baqa 3 million qayting og'a. Yana ustuna xayrlan qaytib berasiz. 25 million bo'lib turibdi. 25 million yomon emas og'a. Uring. Yana ustuna kelib savdo qiladilar og'a. Yo'q, siz 24 deb turibsiz. 25 million bo'ldi, 3 million qaytib berasiz. 27 dan 2 ni olsa 25 bo'lib turibdi o'zi. O 27 million dedingiz buni, asa shunda. Mana qarang, 3 million qaysam 24 ga berishim. 24 ga berasizmi shunda? Hozir 25 dedingiz-ku. Yo'q, 24 ga beravering. Gapingizda turib shu 25. Yo'q, 24 ga uring. Gelay ertang mana qarang qaytib Danyara. beraveraymi buni Yo'q, Danyara ustunda? mana qarang. Ertang gap sizlar rahmat aytsinlar. Mana 12 ta suti bor ekan ozongacha. Sen ustunda shu qayt nada masala bo'ldi berdi. Bitta donlasa qarang 24 million bo'ladi. Dastlab ketib berasiz, bo'ladimi og'a? Bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 3-nomerli sig'irimiz bolasi qochar 24 million so'm bittadan bahosi. Hurmatli obunachilar, yuvoshligida gap yo'q. Bir semental o'jak bo'lsa, tena qo'shib bersangizlar, suti bilan, bu yelinlar bilan kalatib beradi sizlar 3-4 oyning ichida zakunni o'kitcha bo'ladi bir sementaldan bersangizlar ikkisini ham. Uchinchi nomerli sig'irimiz 24 million so'm bo'ldi, hurmatli obunachilar. Ha. Доставка si Hayda. ichida. Obunachilar, bu yerda yana sig'ir ko'p. Xohlagan variantlar bor. Birinchi tug'ish, ikkinchi tug'ish, bo'g'oz variantlari, ana bola variantlari. Kelasizlar savdoni qilasizlar, hurmatli obunachilar, xudo xolasa izi ko'p mollarni yana. Belasha ketgan mollar. 30 dona sig'ir bor ana bola. Bo'g'ozlar ham bor ichida, hurmatli obunachilar. Simental desangiz simental, gibrid desangiz gibrid variantlari, shoxli variantlari. O'shanda sig'ir ko'p. Sizlardan bir iltimos, shu videolarimizni layklarni bosib, chiroyli kommentlar yozib tursangizlar, xudo xolasa shuning manfaatli yaxshi videolarni chiqarib boramiz. Yana xohlagan variantlarni hurmatli obunachilar. Mol ko'p. Kelaverasizlar. Hurmatli obunachilar. Turishini qarang. Yonimiz bu yonimiz. Obunachilar, yana. Turishini qarang. Bu shunda xudo xolasa 4-nomerli ana bola sig'irimiz hurmatli obunachilar. Buni birinchi tug'ishmi? Havoq bilan birinchi tug'ish. Bolasi- Semental. Simental gibrid ekan hurmatli Чистый. obunachilar yana. Oyoqlari ham uzun tuyoq. Tuyoqlarına qaranglar. Qarang, qarang, mashalloh. Birinchi tug'ish narsa sementaldan chiqqan hurmatli obunachilar. Sutini ichik bunaqa Suti 12 litr sut sog'ib o'tiribmiz buni. ozongacha. Oo. Yana soskalarına qaranglar. Shuni mito ko'p ko'rish kerak. To'rtsam 4 choyda. Hozir. Bolasına qaranglar. Yana bola. Mashalloh. Hurmatli obunachilar, semental gibrid bolasi, bolasi o'kitcha, plus birinchi tug'ish narsa 12 litr suti bozongacha. Bo'ylarini ham ko'raversizlar. Yo'q, bo'ylari ham gap yo'q. Ko'kragiga gap turibdi mol. Yo'q, bo'ylarini ham gap yo'q, balandliklari ajoyib. Yetqanni o'zida. Heh. Og'a buni sog'liqni ishik buni, yoshligi. Sog'lig'i, yuvoshlig'ini 200% pisandliga sotamiz. Endi 100 ham emas. Yana Mashalloh, bo'shligini qaranglar soskalarni. so'zchalarga qarang. Og'a buni endi Bir shunda joyda turibdi. buni shundan pulini ishik oladi buni. Pulini bu qimmatroq. Necha bu qimmatroq? Qimmatroq ish qiladi. Ayting qani, bir kelishtirib chiroyli aytib. Buni 28 aytamiz. Og'a 28 demang buni. Bundan ham Ammo chiroyli bundan aytib. shu 3 Og'a million bundan qaytib bo'lmaydi. Shu 2 million qaytib beraman bundan. shunda 26 26 million beraman, bo'ptimi? Og'a og'a. buni tekis 25 aytalim buni og'a. 25 edim, javr bo'lib ketadi bu mol. 4-chi sig'irimizni o'zi bolasi o'kitcha dedingiz buni, ang? 25'e bering buni og'a. Ustida sadaqasi o'tirmaydi. 25 million berasiz tekis olib ketadilar. Доставка sini qilib berasiz ichida. Shu 25'e qiyin, shu 26 aytib olaversa, ya ustunda qaytib bering. Yo'q og'a. Shu bundan ham 3 so'm qayting 4-nomerdan ham Shu Uning molni shappa- ustunda qaytib beraman shuni. 1 millionnimi? Ava. Ustunda kelishamiz bunda. Ustunda kelishamiz. Ya'ni Hurmatli 26 millionda qoladi, bolasi o'kitcha yana 12 kunlik, Oo, 12 10 kunlik. litr sutini pisandli birinchi tug'ish. Levo odamga ko'rsatib olaversinlar, mol ikki tishi hozir. O'sila qarshi vaksina qilinganmi? Hammasini urilgan. Hurmatli obunachilar, vaksinalar qilingan, o'sila qarshi hammasi vitaminlar ham qilinib turibdi. Doktorlar Molni olib ranglarini kelsa, ham ko'ring yine. doktorlar olib kelsa tekshirtirib Dim yurib yuvosh olaverasiz mol. Allohim. Birinchi tug'ishda yuvosh. Yo'q, molaza gap yo'q og'a. Dim yuvosh. O'zi ham zo'r ekan lekin. Yerlarni ham qarang. Yine. Yo'q, tifalam zo'r. Asa shunda 26 million so'm yana ustida kelishib, Avo. chiroyli qilib доставка sini ham qilib berasiz. Доставка si ham ichida ava. Mana hurmatli obunachilar, 4-nomerli sig'irimiz 26 million so'm bo'ldi. Bolasi o'kitcha, ustida kelishasizda savdoni qilasizlar, Kelishamiz. mahkam, mahkam. Mana hurmatli obunachilar. 3-nomerli ana bolasi sig'irimiz. Bolasi o'kitcha ekan, sementaldan chiqqan ekan, dushana qaranglar. Sutlar ham ko'p tumanang. Чистый sementaldan chiqqan bu o'kizni qarang. Tifalam yo'q, Eh. bo'shaka gap yo'q. O'kitcha yana hurmatli obunachilar, chaqqonligini qaranglar. Necha kunlik bu? Doğulganına 10 gün bo'ldi. 10 kun bo'ldi, ang. Odam tortib ketadi. Tifalam gap yo'q yana. Eh. Hurmatli obunachilar, bolasi semental o'kitcha, sementaldan chiqqan, gibrid deb aytiladi bular. Bilsangizlar. Anasi nechanchi tug'ish buni? Ikkinchi tug'ish, ang. Soskalarına qaranglar, mashalloh. 4 4 joyda. Anasini ham suti bormi 15-20 litr? 15 litr suti bor. 15 litr bor, ang. Ava. Hurmatli obunachilar, 15 litr suti bor ekan anasini. Bolasi semental o'kitcha, hurmatli obunachilar. Durov. Buni og'a yeyishi ichishi hammasi pisandli buni. Ava, buni oyog'ini yipni boylab qo'yamiz. Mıqqatib oyog'ini olib qo'ymaydi. Shunga o'rgangan ekanda bu. Yamasa ürkadi mo. Buni qo'rqig'izdan agar bir namoyon qarash qilsa tashlab beradi u xarakter. Ava, ozgina xarakteri bor ekan bu molni shunda. Hurmatli omachilar, buni yedirib ichirib natib sog'diraverasizlar. Yeb boylab tashlaymiz deydi. Yeb ham shart emas. Bir hurmatli omachilar, bolasi ikkinchi variantda yana bir nuqsoni shu oyoqini sal ko'taradi ekan. Shu oyoqini boylab qo'yib sog'adilar deb turibdi og'amiz. Bir yaxshi qarashib odam bo'lsa, qo'rqizgan odamni urkitganlar. 10 kun 15 kun yaxshi qarashib siypalab narsa u xarakterini tashlab beradi bu. Bolasi ikkinchi ekan, do'rshana qaranglar buni. Og'am Daniyara, buni pulini ayting, bahosini ayting. Bo'yi sho'rima gap. Yo'q, bo'yina gap yo'q, balandligi videoni o'zi ko'rsatib turibdi. Bahosini shu 35-32 aytibmiz. 30 ming aytamiz, bu 2 million qaytib beraman. 2 million emas ag'a, duringina. Bu 5-nomerli sig'irimiz-ku. To'g'rimi? Hammasida 2 million 3 million qaytib tursa, bundan ham 3 million so'm qayting. 27 million so'm bo'ladi. Aqso'ng dostavkasi bor, boshqasi bor, hammasini aytib berish kerak. Bizlar ham bir Daniyara, mol shu 28 ga Daniyara, ketaversin. Ertang yana kelsinlar vaqtimiz ag'a. bor. Ertang yana kelsinlar. Telefon qilsinlar, yana bormi shu mollaring deb. Yine simental o'jaginang. Hurmatli Yine omachilar, simental. Yana bir 500 so'm qaytamiz bundan. Yo'q ag'a. 27 Muhakirang 803 ni qayting. Ustunda bo'ladi, Yo'q. ustunda. 803 ni. Ustunda bo'ladi, neysi. Ana og'amizni gap sinmasin, qayting. 27 million bo'ladi. So'ng kelib ham qayt qayt dedilar. Bitari shu bo'ladi. Shunda bitta narxi Bitari hurmatli shu, omachilar, 5-nomerli sig'irimizni bolasi ikkinchi simental 27 million so'm bitta narxi и плюс доставка qilib berasiz. Yaxshimi ag'a? Bo'ldi. Yana hurmatli omachilar. Hay tufalab tufalab. Qani yuring. Mashalloh. Omachilar 6-nomerli ana bola sig'irimiz. Bolasi Mashalloh. o'kiz. Buni bo'ylardim baland ekan buni, yang. O'kiz. Tufalam tufalam. Bolasi necha oylik bu? Ag'a, 1,5 oylik bolasi. 1,5 oylikmi? Hurmatli omachilar, bolasi o'sha enasi bilan denglashibdi почти. 4 so'z kelsam mana butun. Tufalam tufalam. Nechanchi tug'ish baqa? Nechanchi tug'ish? Bu 3-bolasi. 3-bolasi, ang. 12 litr suti bor, 10 litrdan pisandni sotaman buni. 10 litr. 3-tug'ish hurmatli omachilar, bolasi ikkinchi variantdan. Bolasi o'sha Yana o'kiz. enasi bilan denglashgan. Kalaka o'kiz. Qip-qizil yana. Bir endi oqi yo qorasi yo'q. Icham bo'g'oz, ang. 20 kun bo'ldi, ang. Hurmatli omachilar, ichi endi baxtlari endi bu chiqqan bo'lsa 20 kun bo'libdi, почти 18 ya 20 kun deb turibdi. Ichi nima qo'yilgan buni? Shvetami? Shveta simental gibrid ikkinchisi bor ekan. Videoda ko'rgan bo'lsangizlar, shunga qo'yilgan ekan hurmatli omachilar. Og'a, bundan yana 12 litr suti bor degan bo'lsangiz, Ava. buni pulni ayting buni chiroyli qilib. Pulini shu 35-32 desam ham bo'ladi buni. Kelishtirib ayting ag'a. Qilib 29 million aytib kelishib beraman yurtdoshlarga yine. Ag'a, 29 million emas ag'a. 2 million qaytib beraman. Yo'q, 2 million emas ag'a. Bundan ham 3 million so'm qayting, 26 million so'm ustiga kelib yana savdo qiladilar. Beraman yine. Yine mol, yine. Bo'ladimi 26 million? Heh, uring ag'a. Yana ustida savdo ham qiladilar lekin. Bo'ldi 26. Uring asa 26 million so'm hurmatli obunachilar, ana bola 5 6-nomerli bolasi o'kitcha 12 litr suti bor. 6 Shunaqa. nomerli mol. 6-nomerli. Ustida gap savdo qilasizlar, 26 million so'm baho aytildi. Bir solib ko'rsating buni. 4 so'm 4 joyda ekan hurmatli obunachilar yana. Mol urkib turibdi. Endi men yani odam kelsa urkadi-ku. Yo'q, pisandni sotamiz-ku buni. Savdo o'shara. Yana hurmatli obunachilar. Odamni Vazlama sutlarini qarang. yana. Gelib sog'ib ko'rib olaveradilar buni. Ang. Ava, Hurmatli obunachilar, kelib sog'ib ko'rib olasizlar. Pisandni osinlar. 26 million so'm bilan kelishib beradi og'amiz Doniyor aka og'amiz. Ustunda yana qaytib beraman. Telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiramiz. Telefonlashib savdo qilib, xudo xolasa dostavkasi ichida ularni hammasini. Bir narsalar ham dostavka etib berasang. Ava, Masalan, mana shu qop-qora ekan. Bolasi o'kitchan buni og'a. Bolasi o'kitcha yine. Mana shu bilan tenglashibdi bu tufalam. 3 oylik bu bolasi. Bo'ladi bolasi 2 oyda. 2 oyda o'tgan. Assalomu alaykum. Ichi bo'g'oz qisir. Icham bo'g'ozmi? Icham bo'g'oz, ang. Ava. Hurmatli obunachilar, icham bo'g'oz yana. 3 variant. 25 kun bo'ldimi? 25 kun bo'ldimi? Mana endi turishini qaranglar. Qora sig'irni suti foydali deydi-ku buni, ang. Ava. Hurmatli obunachilar, buni nechanchi tug'ish dedingiz? 3-bolasi. 3-tug'ishi 7-nomerli molimiz. 3-tug'ishi bolasi o'kitcha. Suti bor, bolasi o'kitcha yine. Bolasi o'kitcha 8 litr suti bor ekan. Hali ham turibdi. 4 so'z 4 oyda orqang sog'averasizlar o'tirib. G'izildama suti. Ozonga 8 litr dedingiz buning. Ava. Bolasidan tashqari hurmatli Bahosam obunachilar. İçinde üçüncüsü de. Ichindagi endi xudo xohlasa 3-bolasi ichindagi chiqib ketgan bo'lsa baxtlaringiz ichi sementala qo'yilgan, ang. Semental qo'yilganmi? Shvetang, shveta qo'yilgan ekan, hurmatli tomoshabinlar, shveta qo'yilgan. Yana orqalariga qaranglar. Og'a, buni nasi nechik buni? Puli? Suti 10 litr suti bor. Pulini 28 aytamanmi? Puli 28 mi? Ova. Og'a, bundan endi 2 million, 3 million deb o'tirma og'a bu. Oxirgi nomerli molimiz. Bir so'rayman, yaxshisi ustida yana ozgina savdosini ham qilib berasiz, 100 so'm, 200 so'm. Dostavkasi bilan bo'ladimi? Bo'ldi. Og'a, bundan 4 million qayting. 4 milliondan ko'p bo'lib ketadi. 3 million qaytib beramiz buni. 3 million demang og'a, shuni 25 oxirgi nomerli. million bo'ladi. Og'a, 24 million so'm bitta don narxi bo'ladi, bo'ladimi? Bitta don narxi ana. 4 million qaytib berasiz. Ana. 24 bo'lsa 24. Hurmatli obunachilar, oxirgi nomerli sig'irimiz bolasi o'kitcha ichan bo'g'az. 24 million so'm oxirgi bitta don bahosi. Kelasida dastlabki qilib beradi og'amiz. Ina. Hay, tufalam, tufalam. Bir sog'ib ko'rsatmaysizmi buni? Sog'amiz. Ina, hurmatli obunachilar. Ko'rsatamiz. G'izildama işte. Daniya aka, yana bir narsa so'rab o'tsak edim. Bu ichandagi sementallar ham sotiladi bo'g'azlar. Kelsalar savdosini qilib beraverasizmi? Ova. Bu yerdan chiqsa baholar bor ichida. Bu baholarni 30 olsak milliongacha bor. 30 million olsang, Ova. kelishib chiroylatib berasiz. Beramiz. Hurmatli obunachilar, ichonda mol ko'p. Mana. Kelaverasizlar. Semental gibrid, sementalni o'zi ham bor. 30 million so'm eng baland bahosi. Mol ko'p. Telefon nomerlari ekranda yozilib qolamiz. Telefonlashib kelib savdoni qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, videolarimizda xatolarimiz, kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Sizlardan birdan like. Hammaga rahmat.